Hop. Kecha mana bu datchik to'g'risida ozgina gapirgan edim. Bittasi o'zingiz nima gapirayotganingizni tushunyapsizmi deb aqllilik qildida. 7 atmosfera qolganda 7 kuba deysizlarmi nima? Заправка ga kirdim, mana hozir 215, 216 da chiqib kelyapman mana. Aniq ko'rsatadi, aniq. Hali 200 dan past urdi, u qildi, bu qildi ham deb yurmaysizlarda. Chiqqan заправка larni o'zida ham резкий ko'rsatadi. 200 dan oshiq. Men заправка ni ham maqtamayapman. Bu apparat sotadigan insonlarni ham maqtamayapman. Lekin haqiqiy kerak narsa ekan. 215. Заправка. O'sha kechagi обзор qilgan Gentra. O'zimni mashinam.